Рустам Васаид. Kompyuter o'ynab o'tirgan 7-8 yoshdagi Rustamning xonasiga ko'zoynak taqqan Said disk ko'tarib kirdi. Game over. Rustam, zo'r o'yin topdim, poygalar. Ey, men yuta olmaydigan o'yinni o'zi yo'q. To'xtab tur, ukam. Bu oyunda yutuş için yol hareketi koydularını yakışı biliş gerek. Ben de bilmesem ham, seni bir degende çangımda kaldırıp, birinci bolu boraman. Kanı korsatçı. Said diskni o'rnatdi. Ekranda oyunun nomi çıktı. Yol hareketi koydaları. Said oyunu başladı. Hey, gazını bas, Schumacher. Bu yerge nega to'xtab qolding? Çünkü to'xta belgisi turibdi. Ey, bu oyun menga yoqmadi. Ke ko'chaga chiqib haqiqiy mashinalarni uchamiz, a? Ko'p qavatli uylar orasida bolalar maydonchasi bo'lib, bolalar arg'amchi va sirpanchiq uchishar, qumdan qadimiy binolar yasardi. Rustam va Said ikkita bolalar mashinasiga o'tirib olishdi. Qara, qanday haydash kerak? Rustam mashinasini tez haydab ketdi. Rustam, bunaqa tez haydama. Tezlikni chegaralovchi belgi turibdi. Bolalar bor. Qizil mashinachasini katta tezlikda boshqarayotgan Rustam o'tish yo'lakchasidan pufak ko'tarib ketayotgan qizchani cho'chitib yubordi. Qizchaning pufagi osmonga uchib ketdi. Yo'l chetida bir ayol muzqaymoq sotardi. Undan kichkintoy bir bolakay shokoladli muzqaymoq olib yeya boshladi. Rustam mashinasida ko'lmak suvining ustidan o'tib, uni sotuvchi ayol va bolaning ustiga sachratib ketdi. Rustam mashinani bolalar maydonchasiga burdi. Bolalar zo'rg'a qutulib qolishdi. Rustam ularning qum binolarini bosib ketdi. Said esa sariq mashinachasida to'xta belgisida to'xtab, yo'lovchi qizni o'tkazib yubordi. Hey Said, nega to'xtab qolding? Bu yerda zebra belgisi turibdi. Men piyodalarni o'tkazib yuborishim kerak. Ey, zebra qo'y tuya, bu hayvonot bog'i jonimga tegdi. Katta yo'lga borib uchamiz. Nima deyapsan? Bolalarga katta yo'lda uchish mumkin emas. Voy qo'rqoq qiz bola. Sen mashina haydamasdan qo'g'irchoq o'ynagan. Bo'pti, birga boraman. Rustam va Said katta yo'lga chiqishdi. Rustam, ke qaytamiz. Banklar loydan qo'rqmaydi. Shu paytda svetoforning qizil chirog'i yondi. Rustam, qizil, tormozni bos. Rustam yo'ldan o'tayotgan otaxonni urib yuborishga bir baxiya qoldi. Said otaxonga yordamga shoshildi. Assalomu alaykum bobo. Sizga ziyon yetmadimi? Hech qayeriz lat yemadimi? Rahmat o'g'lim. Men yaxshiman. Sizlarga esa katta yo'lda uchmaslikni maslahat beraman. Sizlar hali kichkinasizlar va yo'l harakati qoidalarini bilmaysizlar. Bu esa sizlarga ham, boshqa insonlarga ham xavf tug'diradi. Qani ketdingmi? Voy Rustam, sen bobojonni gaplarini eshitmadingmi? Eshitdim. U mumkin emas, bu mumkin emas. Bunda yashash jonimga tegdi. Imkoni bo'lganda bolalar uchun ham, kattalar uchun ham hamma qoidalarni olib tashlagan bo'lardim. Ey, ke kelajakka borib ko'ramiz. Balki u paytda odamlar ancha aqlli bo'lib, hamma qoidalarni bekor qilishar. Nima deyapsan, Rustam? Yana biror falokatga uchramaylik. Ey, qo'rqma Said. Bor yo'g'i yarim soatda xolos. Rustam qo'lidagi g'aroyib to'rburchak uskunaning tugmachasini bosdi va ular muallaq havoda ko'tarilib, kelajakka tushib qoldilar. Ular g'aroyib g'ildiraksiz mashina ichida edilar. Egnilarida esa kosmonavtlar kiyadigan qora ko'ylak shim edi. Atrof osmonopar antiqa binolar bilan to'la edi. Bu yerda Rustam istagandek hech qanday qonun-qoida yo'q edi. Biz qayerga tushib qoldik, Rustam? Bu qayer? Qaysi yil? Nega hamma yerda bunday tartibsizlik?
Biz tushishimiz kerak bo'lgan yerga tushib qoldik. Va nihoyat, orzuyim ro'yobga chiqdi. Hech qanday qoidalar yo'q. Hamma o'zi xohlagan yurar ekan. Hey, salom yigitlar. Bodomzorgacha olib keta olmaysizlarmi? Qayerdandir bir qizcha paydo bo'ldi. Qoidalarga ko'ra, mashinaga eshikdan o'tiriladi. Oynadan emas. Qara, sen mashinamizni tomini pachoq qilding. Ha, nima? Bu yerlik emasmi sizlar? Shu yerlik emas. Unda sizlar shahrimizda hech nimani qoidasiga ko'ra bajarish mumkin emasligini bilishingiz kerak. Zo'r-ku, bu menga yoqyapti. Nimasi zo'r? Axir bu katta halokat-ku. Ha-ha, yo'llardagi tartibsizliklar haqida gapiryapsizlarmi? Bizda anchadan beri hech kim qoidalarga rioya qilmaydi. Rioya qiladiganlarni esa haydovchilik guvohnomasidan mahrum qilishadi. Yoki jarima solishadi. Bu nimasi? Qaysi ahmoq buni o'ylab topdi ekan? Aytishlaricha 100 yil avval Rustammi, Dostommi degan bir yigit yo'llardagi barcha qoidalarni bekor qilish tashabbusi bilan chiqqan ekan. Ko'pchilik uni qo'llab-quvvatlabdi. O'shandan beri qo'rquvda yashaymiz. Bo'pti, ko'p gapirma. Ketdik. Bolalar kelajak mashinasida o'qdek uchib borishardi. Rustam, bunchalik tez yurma. Biror falokatga uchramaylik. Qo'rqma, quyon yurak. Men bilan uchramaysan. Va qoidalarni buzma. Yo'q, buz. Bo'lmasa dam xodimlari bizni jarimaga tortishadi. Rustam, to'xtat. Qara svetoforda qizil chiroq. To'xtama, yur. Qo'yilman, o'tib ketdik. Lekin sening dastingdan boshqa mashinalar pachoq bo'ldi. Ularda esa odamlar bor. Odamlar ham jarohat olgan bo'lishi mumkin. Barakalla, to'g'ri haydayapsan. Sen shahrimizning haqiqiy fuqarosisan. Endi esa tunnelga hayda. Biroq u yerda qarama-qarshi yo'nalish belgisi turibdi-ku. U yoqqa mumkin emas. Bizning shaharda hamma narsa mumkin. Mana buni poyga desa bo'ladi. A'lo. Har qanday kompyuter o'yinidan ham yaxshiroq. Hech ham a'lo emas. Haqiqiy dahshat. Biz insonlarga shuncha zarar yetkazdikki. Rustam, o'tinaman, uyga ketaylik. Qizni olib borib qo'yaylik, keyin qaytamiz. Rustam, to'xta, zebra bobon o'tkazib yubor. To'xtama, hayda. Men bobojonni urib yuboraman-ku. Rustam oqsoqol otaxonni urib yuborishiga oz qoldi. Otaxon boshini sarak-saray qilib, ularni koygandek bo'ldi. Shu vaqt kelajak avto inspeksiyasi xodimlari keldi. Mana, qo'lga tushdilaring. Endi sizlarni hibsga olishadi. Haydovchilik guvohnomasidan mahrum qilib, katta jarimaga tortishadi. Hibsga olaversin. Muhimi, men bobojonni bosib ketmadim. Unday bo'lsa, xayr. Bizning ham ketadigan vaqtimiz bo'ldi. Ular g'aroyib uskuna yordamida ortga qaytishdi. Xo'sh, ishlar qalay shu mahir? Yo'l harakati qoidalariga rioya qilmaslik nima bilan tugashini tushungandirsan? Tushundim. Ketdik o'quv maydonchasiga. Rustam yo'l qoidalarini tushunib yetdi. O'quv maydonchasidagi bolalarga binolarni qayta tiklashga yordam berdi. Bolaga muzqaymoq oldi. Alvon rangli shar uchib ketgan qizga esa chiroyli shar sovg'a qildi. Shar esa qizning qo'lidan chiqib ketdi. Biroq barchalar bundan xafa bo'lishmadi. Aksincha, sharning ortidan shodon kulgancha kuzatib qoldilar.